Mana bu Yakkabog' tumanining Oqtosh mahallasida Mevazor ko'chasi. Роддом ning to'g'risidagi ko'cha, mana ko'chadagi suvlar ko'llayapti. Bolalar na maktabga boraladi, na bog'chaga piyoda o'taladi. Mana ko'llarni qarang, mashinlar ko'ldan suvdan kechib birga yuradi. Mana ko'l Oqtosh mahallasi Mevazor ko'chasi, Роддом ni to'g'risidagi ko'cha, Роддом dagi to'g'ri Oqtoshga qarab o'tadigan ko'cha, to'g'ri svetofordan. Mana suvni qarang, suv. Mana suv, ko'cha bu, ko'cha bu, ko'cha, ko'cha. Mana bu ko'chani suvini qarang, suvini. Buni qaraydigan odamlar, buni qaraydigan misollar, yo'l qiladigan odamlar, qaraydigan odamlar yo'q. Bu yerda qaramaydi hech qaysi. Doim yomg'irda, qorda shu ahvol bo'ladi. Buni kim necha marta aytgan bilan hech kim quloq solmaydi. Baribir shu turish turadi. Bu ko'cha berilganda 2000-yil berilgan bu uchastkalar. Bularga 25 yil bo'ldi. 25 yildan beri shu ahvol turish turgan. Mana ko'cha, mana turish, mana yurish. Mana mashinalar ham suvlardan ko'chib kelyapti. Mana shu kuni bittasi ko'lmakka cho'milgani uchun 15 sutka qamaldi. Ha, bu yerga bemalol bir xil ko'lmak joylarga лодка da yursa bo'ladi. Mana qarangizlar ko'chani ahvolini. Ana bu yerda mini stadion bor, mana mini stadion. Mini stadionga do'ppilar o'ynayapti. Mana bu yerda mana ko'cha. Ana bu yerda mana svetofor. Svetoforga keldik. Mana yo'lni nariyog'i Роддом tomon katta центральный ko'cha mana. Ko'chada mashinalar, yo'llar tep-tekis. Ana bu yoqqa ham yo'l tekis. Ana bu yoqqa ham yo'l tekis. Faqat Oqtosh mahalla Mevazor ko'chasida ahvol shu. Ko'rsatilgan joylar Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidan.